Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Aytivan Uz. Bugun biz sizlar bilan informatika 5-sinf darslar to'plamidagi 9-chi dars bilan darslarimizni davom ettiramiz. Bugun shakllar bilan ishlaymiz. Paintda shakllar bilan ishlash. Demak, birinchi bo'lib Paintni ochib olamiz. Mana Paint ochildi. Mana bu. Endi bugungi mavzu mana bu bo'lim bilan ishlash. Mana bu bo'lim bilan ishlaymiz. Agar Xudo xolasa vaqtimiz o'tgusak, qisqa katta bo'lib ketib qolmasa, Paint rasmlar bilan ishlashni ham ko'rib chiqamiz. Agar o'rgimasak, rasmlar bilan ko'rib ishlash keyin narsaga qoladi. Xo'p, bizda mana bu shakllar bor, bir nechta shakllar bor. Demak, keling, misol uchun uy quramiz. Uy. Uy qurish uchun birinchi o'rinda mana bu yerga men shakl qo'shaman. Mana bu yerga shakl qo'shdim men. Bu shakl svetini yashil o'tloq qilaman, o'tloq. Endi misol uchun mana bitta qo'yamiz. Endi mana buni mana endi buni qora qilaylik. Qora bo'lsin-da misol uchun mana bu rangdan bo'lsin svet. Mana unchalik xunuk bo'lib qoldi. Mana bu rang. Mana bu rang yoki bo'lmasam, yoki bo'lmasam mana bu. Xo'p, mana bu rangni qutiraverik. Endi tom kerak bizga, tom. Tomni yasashimiz kerak. Tomni qanday yasaymiz? Ko'ramiz hozir. Mana bu qanaqa bo'larkan? Misol uchun qo'ydimmi? Bitta bor. Endi pastroqqa tushsak. Mana bir narsani bu tomonga qaragani bormikan? Yani bu tomonga qarasa bo'ladi. Bo'lar ekan mana. Yaxshi. Hozir ham kattaroq qilamiz va hozir ham bo'ydan tushiramiz. Mana. Endi tomimiz bor bizda. Yaxshi. Endi shuni ichini bo'yi, ichini mana bunaqa. Sal chiroq svet qilamiz. Qo'yamiz. Va mana buni qo'ydim. Demak, uyim bor, uyimda tom bor. Endi uyimga eshik bilan deraza qo'yish qoldi. Demak, eshikni mana bundan qo'yamiz. Eshikni bu tomonga qo'yib, keling. Eshik svetini bo'lsa, mana bundan qilamiz. Yaxshi. Endi deraza. Deraza qurish uchun sekin ozgina ekranni yaqinlashtirib olaylik. Demak, birinchi bo'lib mana bunday qilib tishga qo'ydik. Misol uchun mana mana. Endi ichiga xuddi shuna qilib to'rtta qo'yib chiqamiz. Bitta bu. Endi bunisi ikkita bu. Demak, kursorlar orqali chapga tepaga o'nga qilib sursak bo'ladi. Endi uchinchisini qo'yamiz. Endi to'rtinchisi. Agar bo'lmasa, xohlasangiz bitta qo'ysangiz ham bo'laradi. Bunaqa to'rtta derazaga bo'lish xohlamasangiz agar. Endi to'rtta deraza bor. Endi buni svetini sal boshqacharoq qilib qo'yamiz. Misol uchun mana bundan qo'yamiz. Mana bunga qo'ydim, mana bunga, mana bunga, mana. Demak, orqaga qaytarish Ctrl Z. Mana uyimiz tayyor. Demak, yerimiz bor, uyimiz bor, eshik derazamiz bor. Yaxshi.
misol uchun endi kelinglar tepaga mana bu yerda sal bosh boshqacharoq svet qilib qo'ysak bo'larmikin mana bunaqa qilib misol uchun hop bularga yaxshi endi mana bu yerga daraxt qo'ysak bo'ladimi daraxt daraxt qanday yasaymiz ekan yo'q bunaq yasash mencha qiyinroq bu nima bu chizishlar bundan oldin ko'tarsak ko'rdik demak uyimiz bor demak hammasini qo'ysak ham bo'ladi mana bu yerga bunday qilib bo'ladi morada bu yaxshi bo'ladi bo'ladi yomon emas endi demak mana bu yerga nima yozib qo'yamiz bu mening uyim deymiz sizlar kichikroq qilamiz o'lchami 72 ham bo'ladi sveti bo'lsa buni soni kichikroq qilamiz mana menimcha bo'ladi endi buni saqlab qo'yamiz saqlaym как png рабочий стол nomi bo'ladi va ko'ramiz qani rasmimiz qanaqa chiqdi mana rasm yomon emas bu birinchi bo'limimiz keling endi tayyor rasmlar bilan ishlaymiz demak tayyor rasmlar bilan ishlash uchun birinchi bo'lib buni yopamiz misol uchun endi buni открыт с помощью qilamiz deb paint bilan ochamiz demak tayyor rasmni paint bilan ochdik mana endi misol uchun nima qilsak bo'ladi misol uchun o'chirib tashlasak bo'ladi mana bunda bunday qilib o'chirib tashlasak bo'ladi misol uchun aytib bundagi n o'chirib tashlaymiz tashqari dushmanlari tugatib qo'y demak tayyor endi o'zimiz ham yozsak bo'ladi misol uchun itvan dedim endi itvan nuqtuz qilamiz misol uchun mana bu yerga nuqtuz oldingisini tanlab bo'lmaydi yana boshqatdan bir yuz ellik mana yoki bo'lmasam 160 emas 160 enterni bosdim kichraytiraman va ozgina pastroqqa tushaman to'g'ri unchalik yaxshi o'xshamadi lekin qo'ldan kelgancha yomon emas chunki rangi bir biriga to'g'ri kelmadi mana bu photoshopda qilingan bu oddiy paintda qilyapti nisbatan photoshop yaxshi bo'lgan yaxshiroq bo'lganligi uchun albatta unda ko'proq imkoniyati bor unda sloylar bor ya'ni bitta sloyni qo'yib yubordingizmi unga u sloyga yana boshqatdan qaytsa bo'ladi endi bunda ozgina kamchiliklari bor albatta lekin boshlanishiga o'rganish uchun albatta yaxshi dastur deb o'ylayman soddagina tushunish oson boshlanishiga biror narsa qilsangiz bo'ladi albatta bunga ham orqa foniga misol uchun nimadir qilsangiz bo'ladi yoki bo'lmasam o'chirishni ko'rsatdim yoki bo'lmasam yoniga shakllar qo'yish mumkin shakllar misol uchun mana bunday yumaloq qilib mana bu narsani bunday o'ziga qo'ysak bo'ladi misol uchun nuqtaga aniq berib qolyapti ozgina kichikroq qilamiz ozgina bilinib qoldi lekin chiroyli kunka chiroyli anaqa bo'ldi xuddi shunaqa o'zingiz tayyor rasmlarni tayyor qilsangiz bo'ladi boshidan boshlab yoki bo'lmasam bitta qanaqadir rasm bilan uni o'zgartirib ustidan nimalar ishlatsangiz bo'ladi albatta hammaga rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar keyingi darslarda ko'rishguncha